Assalomu alaykum, Milliy shou obunachilari. Bir dona bilet sotib olgandim, xarid qilgandim. O'shandan главный prizlardan biri bo'lgan Tracker bir avtomashinasi chiqdi. Men Samarqand viloyati Payariq tumanidan keldim. Men Milliy shouning 20-turidan Allohdan so'ragan ekanmiz, shu mashina chiqdi. Xudoga shukr qilamiz. Hujjatlarni yarim soatga qolmasdan to'g'rilab berishdi, nomimizga o'tkazib berishdi. Mana kalit, mana mashina. Bu o'yinni tashkil qilgan Sherzod akamizga, uni yonida safdoshlariga ham kattadan katta rahmat aytamiz. Milliy shou bilan Sher Chestny degan kanallari bor ekan Sherzod akani. O'shanda obunachilariga, bilet olganlariga barchasiga rahmat aytaman. Yana o'yinni davom ettirishlaringizni so'rayman. Bundan keyin shu vaqtgacha chiqmagan bo'lsa, bundan keyingi turlarda chiqishga sizlarga omad tilayman. 20-turda kimlar bilet olgan bo'lsa, hammasiga rahmat aytaman. Mana shu mashinada shularning ham hissasi bor. Duo qilib turingizlar, yaxshi kunlarga minaylik. 7 yo 8 oydan beri kuzatib kelaman bu Sherzod Chestny bilan Milliy shou kanalini. Doimiy muxlisiman. Biz navbatma-navbat kelib berilib kelyapti. Hammani очередь-ma очередь berib kelyapti. Kimgadir mashina yutuq, kimgadir nimadir mashina chiqqan bo'lsa, zix bo'lmasdan kutingizlar, hammasini navbati kelganda birin-ketin berib kelyapti. Iloji boricha tezlashtirib beryapti. O'yinga keladigan bo'lsak, halol o'yin ekan. Haqiqatdan aytilishicha, hamma narsa rostakasim ekan. Men boshida ishonmagandim, ozroq kutdim. Bular dedim, u chiqmasa kerak deb o'ylagandim. Lekin mana berishdi mashina. O'yin haqqoniy, rost o'yin ekan mana. Главный o'yinlar sizlarga ham nasib qilsin. Ko'ngilni cho'ktirmangizlar, faqatgina oilaga ziyon keltirmasdan shu bir dona, ikki dona bilet olsa ham Allohga tavakkal qilib bu chiqadi. Hech ko'ngilni cho'ktirmangizlar, davom etingizlar, nasib qilsa inshaalloh chiqadi sizlarga ham. Xudo xohlasa, kimgadir bittada chiqadi, kimgadir ikkitada, kimgadir oltita o'yinda chiqar. Lekin asosiysi umid qilib turib, ko'ngilni pok qilib turib o'ynasa chiqadi albatta. Xudo xohlasa, men bundan keyin ham дальше o'ynayman. Agar menga chiqmasa, sizlarga chiqadi. Xudo xohlasa, yana ham o'ynab, ko'proq o'ynab harakat qilamiz yana главный prizlarga. Milliy shou zo'r.